Yani moleküler fizika ve termodinamika bölümüne mensup bölgen moleküler kinetik nazariyanın asosları degen mavzu bölgen. Moleküler kinetik nazariyanın asosları mavzusu bölgen. Hurmatlı talabalar, sizlerge maruza matnları berilgen, slaytlar berilgen, sizde bu narsalar bor. Bugünkü dersimiz albatta malum bir yönlenme sıfatı da ders bölüşü biladı. Şimdi mağzımızı boşlayımız. Bana biz yaşap turgan olamdaki bütün borluğunu biz materya edip aytamız. Materya İki görünüşte mevcut. Modda görünüşte bölüşü mümkün, maydon görünüşte bölüşü mümkün. Bana bir yerde körgezmede maydonun gravitasyon maydon bölüşteki elektromagnet, yadrovi ve kuçsuz demek, maydonlarının mevcutluğu doğrusaki malumatlar verilişi bilen bir geldikte cisimler, moddalar, uman moddalar tabiatta hani gaz holatida, qattiq jism holatida, suyuqlik holatida va plazma holatida bo'lishi ko'rsatilgan. Endi moleküler kinetik nazariya bu jismlarning tuzilishi, ularning xususiyatlarini o'rganishda moleküler tasavvurlarga suyanib ish ko'radigan fanning bir bo'limi hisoblanadi. Moleküler kinetik nazariyanın asosiy tushunchalari 3ta narsani asosan tasdiqlaydi. Mana shu yerda shu narsa ko'rsatib qo'yilgan. Moleküler kinetik nazariyanın birinchi tushunchasi shundan iboratki, birinchi tasdiqi shundan iboratki, tabiatdagi barcha moddalar molekulalardan tuzilgan yoki atomlardan tuzilgan degan fikrni beradi. Moleküler kinetik nazariyanın ikinci tasdığı bu şundan ibaret ki zarralar yani modalarını tashkil etken moleküleler doğrusu gap keti yaptı. Modan tashkil etken moleküleler, atomlar doimi ravuşta, uzluksiz ravuşta, betartib yani haotik hareket kıladılar degen tushunchani beradi. Hakikatten bu narsa isbotlangan. Ko'p olimlar tomonidan tajribalar asosida nazariy tadqiqotlar natijasida bu narsa tasdiqlangan. Demak, zarralar uzluksiz ravishda, doimiy ravishda xaotik harakat qiladi. Bu moleküler kinetik nazariya yana bir narsani tasdiqlaydiki, uchinchi tasdiq bu zarralar o'zlarining yani shu betartib uzluksiz harakati davomida juda ko'p to'qnashuvlarda qatnashadilar. Mana shu 3ta tushuncha moleküler kinetik nazariyanın asosida yotadigan tushunchalar bo'lib hisoblanadi. Endi sizlar bilasizlar, moddalar molekulalardan tashkil topgan, molekulalar o'z navbatda atomlardan tashkil topgan. Agar biz atomlarni tuzilishiga e'tibor qiladigan bo'lsak, atomlar mana o'z navbatida demak yadrodan tashkil topgan va uni atrofida harakatlanuvchi elektronlardan iborat. Yadronun özü de ise nötronlar joylaşken hem de protonlar joylaşken. Şu narsani alohida ta'kidlashimiz kerak ki, ko'pincha biz molekula bilan atomni bir-biridan farqlashimiz kerak. Yani molekula nima degani? Molekula bu moddaning barcha kimyo xossalarini o'zida mujassam qilgan eng kichik zarrasi hisoblanadi. Molekula demek bu moddaning barcha kimyoviy xossalarini o'zida saqlab qolgan eng kichik zarrasi hisoblanadi. A molekula esa elementning, mana bu yerda men modda so'zini element bilan almashtiraman. Atom esa bu elementning barcha kimyoviy xossalarini o'zida saqlab qolgan eng kichik zarrasi hisoblanadi. Molekulalarning turlari tabiatda nihoyatda ko'p. Turlari sonu butun cheksiz. Turlari esa nihoyatda ko'p. Har kuni kerak bo'lsa juda ko'plab molekularning, ya'ni molekulalarning yangi turlari, demak, kimyoviy yo'llar bilan hosil qilinishi mumkin.
Agar biz molekulalarning diametri to'g'risida gapiradigan bo'lsak, ular molekulalarning diametri, demak, taxminan 10 darajasi minus 9 metrlarda bo'lsa, atomlarning diametri ulardan bir 10 marotaba kichikroq, ya'ni 10 darajasi minus 10 metrlar tartibida bo'ladi. Ya'ni 10 milliarddan metrning 10 milliarddan bir qismiga teng bo'ladi. Xo'p. Agar 1 santimetr kub agar siz masalan oddiy suvni tarkibini olib, uni ichidagi molekulalar sonini sanash imkoni bo'lganda edi, 3.7 10 darajasi 22 dona molekulani mavjudligiga shohid bo'lishimiz mumkin edi. Mana endi o'sha yadro to'g'risida gapirdik biz. Yadroda aytdik, demak protonlar joylashgan va neytronlar joylashgan. Va mana bu yerda elektronlar to'g'risida gap ketdi. Elektronlar bu demak eng elementar zarralardan biri bo'lib hisoblanadi. Elektronning massasi demak 9.1 10 darajasi minus 31 kilogram, zaryadi manfiy 1.6 10 darajasi minus 19 kilonga teng. Protonning massasi esa elektronning massasidan 1836 yarim marotaba katta bo'lib, demak 1.66 10 darajasi minus 27 kilogramga teng. Nima neytronning massasi esa demak protonning massasiga nisbatan ozgina farq qiladi. 1.67 10 darajasi minus 27 kilogram bo'lib hisoblanadi va neytronlar o'zining nomidan ham bu narsa kelib chiqqan. Masalan bu demak zaryadga ega bo'lmagan darajalar hisoblanadi. Darajalar bo'lib hisoblanadi. Molekulyar kinetik nazariya albatta qattiq jismlarni ham, suyuqliklarni ham gazlarni ham o'rganadi-ku, lekin birinchi ko'proq shug'ullanadigani, ko'proq e'tibor beradigani bu birinchi tadqiqotlarini o'tkazadigani bu sohani, demak, gazlar hisoblanadi. Endi albatta tabiatdagi gazlar bu real gazlar hisoblanadi. Lekin molekulyar kinetik nazariya bo'yicha ularni molekulalardan tashkil topgani, ular xaotik harakatda ekanligi, o'zaro to'qnashuvda qatnashganliklarini aytdi. Lekin ba'zi holatda mana gazlarning holatini tekshirayotganda gazlar ustida tadqiqotlar olib borayotgan paytimizda biz real gazni ideal gaz deb qo'lishimizga to'g'ri keladi. Qachon biz ideallashtiramiz? Ya'ni agar biz gazni molekulalarini xususiy hajmlari juda ham kichkina ekanligi, ya'ni o'zi joylashgan idishni hajmiga nisbatan har bir molekulani va barcha molekulalarini masala hajmlarini yig'indisini qo'shib qaraganimizda ham juda ham inobatga olmaslik darajada kamligini shu bilan birgalikda ular orasidagi o'zaro ta'sir kuchlarini ham nihoyatda kamligini e'tiborga oladigan bo'lsak, biz real gazni ideal gaz deb tasavvur qilishimiz mumkin. Ya'ni molekulalari orasidagi o'zaro ta'sir kuchlari, shuningdek molekulalarning o'z hajmlari, xususiy hajmlari hisobga olinmaydigan gazga ideal gazlar deb aytiladi. Mana ideal gazni holatini xarakterlashimiz uchun biz demak asosiy 3 parametrga e'tibor qilishimiz kerak. Ya'ni bosim, hajm, temperatura bu ideal gazni holatini xarakterlovchi asosiy parametrlar bo'lib hisoblanadi. Endi gazni hajmi nima? Gazni hajmi degani bu shu gaz joylashtirilgan idishni o'zining ichki hajmi bo'lib hisoblanadi. Xo'p, bosimchi. Bosim deganimizda biz albatta bu yerga biroz ko'proq e'tibor qilishimiz kerak. Bosim degani gazning bosimi degani. Bu gaz molekulalarining idish devoriga to'qnashuvlarining natijasi hisoblanadi. Bizda ko'pchilik tajribalar ko'rsatadiki, gazlarni bosimi avvalo bog'liq ekan gazni konsentratsiyasiga, ya'ni gazni hajm birligida joylashgan molekulalar soniga bog'liq ekan. Ya'ni gazni konsentratsiyasi qancha katta bo'ladigan bo'lsa, demak bosim ham shunga mos ravishda ko'proq bo'ladi. Bundan tashqari, gazning bosimi gaz molekulalarining idish devoriga borib urilish tezliklariga bog'liq ekan. Va shuningdek, gazning bosimi
gaz molekülalarının massasına bağlı. Mana şu uçta narsaga bog'liqligi mana birinchi formulada o'zini aksini topgan. Yani gazning bosimi mana molekulalarning massasiga, konsentratsiyasiga, tezligini mana bu yerda o'rtacha kvadratik tezlik deymiz buni. O'rtacha kvadratik tezlikka demak bog'liq bo'lyapti. Endi bir taqsim 3 degani sizlarga o'zi ma'lum. Molekulalar demak fazoviy koordinata sistemasida ularning harakatini qarayotgan bo'lsak uchta ya'ni x, y, z huquqlari yo'nalishdan bittasida qatnashayotganligini namoyon qiladi. Endi gaz molekulalari harakat qilar ekan, asosan ularni biz ilgarilanma harakat qiladi deb olamiz va ilgarilanma harakat kinetik energiyasi e barobar m0 v kvadrat taqsim 2 ga teng. Agar bu narsani inobatga olib yozadigan bo'lsak, mana 3-chi tenglama kelib chiqadi. E barobar 2 taqsim n y. Bundan ko'rinayaptiki, gazning bosimi shu gaz tarkibidagi barcha molekulalarning kinetik energiyasini 3dan 2 qismiga teng bo'lgan kattalik ekan. Boshqacha qilib aytgan paytimda bosim ham aslida energiya ekan. Demak, bosimni ham biz energiya birliklarida o'lchashimiz mumkin ekan. Agar biz shu kinetik energiyani temperatura bilan ham bog'lab ko'rsatadigan bo'lsak, u paytda biz molekulyar kinetik nazariya uchun nazariyani asosiy tenglama deb ataluvchi P barobar n kt formulaga ega bo'lamiz. Bundan chiqayotki, gazning bosimi gazning konsentratsiyasiga, shuningdek gazning temperaturasiga bog'liq bo'ladi. Ya'ni gazning temperaturasi qancha yuqori bo'ladigan bo'lsa, bu gazning bosimi ham shuncha katta bo'lishligini demak bo'lishini ko'rsatadigan formula. Bu yerda bu demak K Boltzmann doimiysi deb yuritiladi. Miqdor mana bunga teng. Bosimni biz birligi to'g'risida gapiradigan bo'lsak, C sistemasida bosim birligi 1 paskal hisoblanadi. 1 newton taqsim metr kvadratga teng. Endi bundan tashqari boshqa birliklardan ham foydalanadilar. Masalan, 1 millimetr simob ustuni degan birlik bor. Bu 1 millimetr simob ustuni degani 133 butun undan 3 newton taqsim metr kvadrat, ya'ni paskalga teng ekan, teng bo'lib hisoblanadi. Bir fizik atmosfera degan birlik bor. Bu birlik bir fizik atmosfera degani bu 1.013 10 darajasi 5 paskalga teng. Bir texnik atmosfera bor. Bir texnik atmosfera degani bu 0.98 10 darajasi 5 paskalga teng bo'lgan kattaliklar hisoblanadi. Gazlarning bosimi umuman olganda manometrlar yordamida o'lchanadi. Manometr bu demak idish ichidagi bosimning atmosfera bosimiga nisbatan qanchaga farq qilishligini ko'rsatadigan asbob. Takrorlayman, manometr bu demak atmosferaning bosimidan idish ichida joylashgan gazning bosimi qanchaga farq qilishligini ko'rsatadigan asbob bo'lib hisoblanadi. Internetdagi maxsus saytlarga kirilsa, manometrlarning juda ko'p xillari borligini ko'rishingiz mumkin. Buni albatta ular injenerlar sifatida o'rganib qo'yishlaringizni tavsiya qilgan bo'lar edim. Atmosfera bosimini o'lchash uchun barometrlar deb ataluvchi demak asboblardan foydalaniladi. Ulardan foydalanadi. Xo'p, mana bu yerda burdon manometr deb ataluvchi manometrni rasmi qo'yilgan. Endi temperatura to'g'risida gapiradigan bo'lsak, temperatura degani bu jismning isitilganlik darajasini ko'rsatuvchi kattalik hisoblanadi. Jismni ichki energiyasini o'lchovi hisoblanadi temperatura. Demak, temperatura bu jismning ichki energiyasini o'lchovi. Ya'ni qaysi jismning ichki energiyasi katta bo'lsa, temperaturasi ham katta. Yoki aksincha, qaysi jismning temperaturasi katta bo'lsa, bilingki, o'sha jismning demak ichki energiyasi ham yuqori bo'ladi. Temperaturani biz termometrlar deb ataluvchi asboblardan foydalanib o'lchaymiz. Termometrlar. Endi
termometrlarni yasash uchun, termometrlarni yasash uchun. Mana bu yerda yozib qo'yilgan termometrni yasash uchun termometrik modda tanlanishi kerak, termometrik kattalik tanlanishi kerak-da. Masalan, shvetsiyalik fizik Celsiy tomonidan 1742-yilda yaratilgan va shu paytgacha ham foydalaniladigan simovli termometrlarni olib qaraydigan bo'lsak, bularda simovli termometrlarda termometrik modda bo'lib simov hisoblanadi, termometrik kattalik bo'lib esa simov ustunining uzunligi hisoblanadi. Endi mana shu termometrik shkalalar mavjud, ularning xillari ko'p. Masalan, Riomer shkalasi deymiz, Farenheit shkalasi deymiz, Kelvin shkalasi deymiz, Celsiy shkalasi deymiz va hokazo, bularning turlari ko'p. Birinchi bo'lib yaratilgan termometrik shkala bu Celsiy shkalasi hisoblanadi. Birinchi yaratilgan demak, termometrik shkala Celsiy shkalasi deb aytiladi. Bu shvetsiyalik mashhur fizik va astronom olim Celsiy tomonidan 1742-yilda kashf qilingan. Celsiy shkalasi mana bilib ko'ryapsizlar, trubka, ichidan havo suyib olingan trubka, ostida rezervuar bor, ostki qismida rezervuar bor. Mana bu rezervuarda simov solingan deylik, simov ma'lum bir demak, ustunga ko'tarilishi mumkin. Endi agar biz mana shu deylik termometrni normal sharoitda, masalan, dengiz sathiga yaqin joyda suvni, demak, muzlayotgan suvni yoki eriyotgan suvga botirib qo'yadigan bo'lsak, u paytda demak, simovni ko'tarilish balandligini 0 bilan belgilaymiz. Bu o'sha Celsiy shkalasining 0 hisoblanadi. Endi o'sha joyda qaynab turgan suvni ichiga qo'yadigan bo'lsak, bu paytda mana simov kengayib, simov ustuni ma'lum bir balandlikka, ma'lum bir sathni egallaydi. U paytda bu nuqtani biz 100 deb belgilaydi. Ya'ni Celsiy shkalasining 0 bu muzning erish temperaturasi va 100 gradus esa muzning qaynash temperaturasi deb qabul qilingan va oralig'i 100 demak gradusdan iborat bo'lib hisoblanadi. Kelvin shkalasi gaz termometriga asoslangan, gaz termometriga asoslangan Kelvin shkalasida termometrik demak modda bo'lib gaz hisoblanadi va termometrik kattalik bo'lib gazning bosimi hisoblanadi. Shuni e'tiborga olishimiz kerakki, mana bu qaysi termometrik shkalada, agar qaysi termometrik shkalaning 0 da termometrik kattalik 0 ga aylansa, bunday temperatura shkalasiga absolyut shkala deb aytiladi. Aynan mana shu Kelvin shkalasi, demak, bu nima absolyut shkala hisoblanadi. Celsiy shkalasi bilan Kelvin shkalasi orasida mana shunaqa farq bor. Mana bu yerda ko'rsatib qo'yilgan, mana Kelvin shkalasining 0, Celsiy shkalasining -273 ga to'g'ri keladi. Kelvin shkalasining 273 gradusi Celsiyning 0 gradusiga to'g'ri keladi. Bu demak muzning erish temperaturasi yoki muz suvni muzlash temperaturasi. Suvning qaynash temperaturasi Kelvin shkalasida 373 Kelvinga, Celsiy shkalasida 100 gradusga to'g'ri keladi. 1968-yilda demak o'lchovlar bilan shug'ullanuvchi xalqaro tashkilot temperaturalarni ifodalagan paytida iloji boricha Kelvin shkalasi bilan ishlashni va Celsiy shkalasi bilan ishlashni nima qilgan, tavsiya qilgan. Endi Kelvin va Celsiy shkalalarini ko'rsatkichlari orasida mana shunaqa farq bor. Ya'ni agar siz Celsiy shkalasidan Kelvin shkalasiga o'tmoqchi bo'lsangiz, temperaturani Kelvin shkalasi bo'yicha ifodalamoqchi bo'lsangiz, mana bu formula ishlatiladi. E = 273.15 plus T Kelvin. Masalan deylik, hozir uyni temperaturasi masalan 25 gradus bo'ladigan bo'lsa, bu Celsiy shkalasida 25 gradus bo'ladigan bo'lsa, Kelvin shkalasida 298
Kelvin'le təşkil etdikən bölədi. Və əksincə Kelvin'dən Selsiyyə uçuş bu yerdə göstərilir. Yəni biz ideal qazını holatını xarakterləyici tənləməni ideal qazını holat tənləməsi deyib atayımız. Bu yerdə mana bu tənləməni çıxarış göstərib qoyulğan. Asosiy etibar verilgan mana molekulyar kinetik nazariyaning asosiy tenglaması P barobar n kat t edi. Bu yerda n konsentratsiya edi. Ya'ni nima o'sha gazni tarkibidagi umumiy molekulalar sonini gazni hajmiga bo'lsak konsentratsiya deyiladi. Kap Boltzmann doimiy esa edi bu ma'lum sizlarga. Mana bu yerda t berilgan. T. Endi agar gaz molekulalarining umumiy sonini mollar sonu bilan va Avogadro sonu orqali ifodalaydigan bo'lsak va bularni joyiga keltirib qo'yadigan bo'lsak, mana bu 5-chi tenglamamizning ko'rinishi 6-chi shaklga keladi. Mana bu yerda k ko'paytirilgan n an, ya'ni Boltzmann doimiysi bilan Avogadro sonini, demak biz ko'paytiradigan bo'lsak, buni r harfi bilan belgilaymiz. Uni qiymati chiqadi 8.31 joul taqsim mol kelvinga. Mana bunga gazlar universal doimiysi deb aytiladi. Buni lekin ma'nosiga borishimiz kerak. Bu nima degani? Gazlar universal doimiysi mohiyati jihatdan nimani biladi? Gazlar universal doimiysining mohiyatini aytishimiz kerak. Buni mohiyati shunday o'rtoqlar. Ya'ni har qanday gazni 1 molini olib, uni temperaturasini 1 kelvinga orttiradigan bo'lsak, bu gaz kengayadi. Mana shu kengayishda bajariladigan bajaradigan ishi albatta 8.31 joulga teng bo'ladi. Mana buni ma'nosi shu ekan. Ya'ni gazlar universal doimiysining ma'nosi 1 mol gazni temperaturasini 1 kelvinga oshirganda uning kengayishi natijasida bajarilgan ishga teng bo'lgan fizikaviy kattalik ekan. Mana endi shularni inobatga olmani 7-chi formulani yozdik. Bu Mendeleyev-Klaperon tenglamasi deb yuritiladi. Ba'zi holatlarda bu Yevropa mamlakatlarida Klaperon-Mendeleyev tenglamasidan deb yuritiladi. Nimaga deganda, Klaperon tomonidan, mana fransuz fiziki Klaperon tomonidan bu tenglama demak 1 mol gaz uchun chiqarilgan bo'lib, keyinchalik u Mendeleyev tomonidan 1879 yilga to'g'ri keladi bu. Mendeleyev tomonidan istalgan massali gaz uchun chiqarilgan. Shuning uchun tenglamani nomi Mendeleyev-Klaperon tenglamasi deb aytiladi. Albatta gazni biz holatini o'zgartirishimiz mumkin, ya'ni bosimi, hajmi, temperaturasi o'zgargan paytida gaz, ya'ni bir holatdan ikkinchi holatga o'tayotgan paytida, bir holatdan ikkinchi holatga o'tayotgan paytida uni bu tenglamani har bir holat uchun yozishimiz mumkin. Ya'ni birinchi holat uchun P1 V1 taqsim T1 yozadigan bo'lsak, o'ng tomonga mana M taqsim U R bo'lyapti. M taqsim U degan mollar soni. R gazlar universal doimiy. Ikkinchi holat uchun yozadigan bo'lsak, P2 V2 taqsim T2 barobar, ya'ni o'ng tomonda M taqsim M R bo'lyapti. M demak bo'lyapti. Agar bularni o'ng tomoni tengligini inobatga olib, chap tomonlarini ham tenglashtirsak, mana P1 V1 taqsim T1 barobar P2 V2 taqsim T2 bo'lyapti. Bu doimiy deb yozamiz. Yoki umumiy holda yozgan paytimizda PV ning T'ga nisbati demak doimiy bo'lar ekan. Ya'ni gazning, ya'ni ideal gaz to'g'risida ketyapti. Ideal gazning xohlagan momentda bosimi bilan hajmining ko'paytmasini temperaturaga nisbati doimiy saqlanar ekan degan xulosaga kelamiz. Mana bu tenglamalar albatta amalda keng foydalaniladi. O'zi ideal gaz uchun chiqarilgan bo'lsa-da, real gazlar uchun ham bemalol buni qo'llash mumkin. Faqat shu shart bilanki, bu yerda bosim juda ham yuqori bo'lmagan sharoitlarda bu tenglamalarni qo'llash mumkin bo'lib hisoblanadi. Shunday qilib hurmatli talabalar, mana qisqacha bo'lsa-da biz mavzuni yoritishga harakat qildik. Shu bilan darsimizni tugatamiz. Sizlarda ma'lum bir savollar tug'ilgan bo'lishi mumkin. Bu savollarga javob olmoqchi bo'lsangiz, avvalo mana ma'ruza matnlaridan siz
bu narsani o'rganib olishingiz mumkin. Bo'lmasa Telegram orqali sizga murojaat qiladigan bo'lsangiz, savollaringizga javob olishingiz mumkin bo'ladi. Hozircha darsimizni tugatamiz. Sog' salomat bo'linglar. Salomat.